Mamlakatimizda aholi murojaatlarini mahallalar kesimida o'rganib, ularni o'z vaqtida hal etish tizimi odamlarning baxtli hayot kechirishiga zamin yaratmoqda. Toshkent shahar Shayxontohur tumanida bu borada amalga oshirilayotgan ishlar diqqatga sazovor bo'lyapti. Tumanda 51 ta mahalla mavjud. Ularda 4 ta sektor rahbarlari tomonidan barcha yo'nalishlar bo'yicha tizimli ishlar yo'lga qo'yilgan. Masalan, poytaxtimizning qoq markazida joylashgan qadimiy mahallalardan biri Taxtapul mahallasida 1149 ta xonadon mavjud. 5072 nafar aholi istiqomat qiladi. 2072 ta oilalar bor. Bu yerda aholini qiynab kelayotgan har bir muammo sababi avvalo mohiyatdan chuqur o'rganiladi. Kengashli to'y tarqamas dedi dona xalqimiz. Ana undan keyin maslahatlashib dastlab eng muhim masalalar birgalikda hal etish uchun kun tartibiga qo'yiladi. Isroil Fayziyev 1950 yilda tug'ilgan ikkinchi guruh nogironi. Nogironlik aravachasiga muhtoj bo'lib qiynalib qolgan otaxonning istaklari ado etildi. Prezidentimizga e'tiborlari mana xonadonimga yetib keldi. Sayyor qabulga chaqirishdi. Men muammolarimni aytdim. Shu akamlarga, o'g'limga yordam berishdi. Men bundan juda ham xursandman. O'g'limga ishtob berishdi, akamga arabacha olib kelib berishdi. Bugun insonlarga bo'lgan e'tibor juda ham katta. Barcha ishlar inson qadri uchun bo'ladi. Rahmat. Men bundan juda ham xursandman. Hamma muammolarimizni yechib berishyapti. Mavzuni Jangoh mahallasi misolida davom ettiramiz. Ikkinchi sektor hududidagi Jangoh mahallasida joriy yilda amalga oshirilgan islohotlar ko'lami beqiyos. Bu boradagi ishlar bugun respublikamizga namuna desak adashmaymiz. Endilikda o'rganishlar mohiyati, erishilgan yutuqlar omillari tajriba sifatida keng o'rganilmoqda. Jangoh mahallasidagi 54 ta ko'p qavatli uyda 6700 nafardan ziyod aholi yashaydi. Quyi tizimda amalga oshirilayotgan islohotlar ushbu mahallada o'z ifodasini topyapti. Prezidentimizning tashabbusi bilan tashkil qilingan bir go'zal bir go'shada yashayotganimizdan xursandman. 10 yildan ortiq Jangoh mahallasida istiqomat qilaman. Mana shu go'zal tashkil qilingan joy men yashayotgan domda aynagidan ko'rinib turadi. Endi oldin qanaqa edi? Ana shu aynagidan kelib qaraydigan bo'lsak, battagi ahvol axlatlar, beton bloklar, betartib qurilgan garajlar. Endi mabodo aynagini ochadigan bo'lsak, attan kelayotgan qolansa hid tabimizni kirqilardi. Mana prezidentimizning tashabbusi bilan bunyodkorlik ishlari boshlandi. Mana shu mahallamizni beshtaligi faollari bosh-qosh bo'ldi. Natijada go'zal bir bo'shaga ega bo'ldik. Endi buni bo'lishi mana bu hamma uylarini tepalarini yangilanishi, podyezdlarni yangilanishi, old ko'rinishlarini ta'mirlanishi, yo'laklarni ta'mirlanishi, mana sport maydonchalari, bolalar o'yingohlari qurilgani, futbol maydonchasi qurilgani, ozodalik paydo bo'ldi. Bu ozodalik borib-borib mana shu ahlimizni, mana shu yerda yashayotganlarni o'zgartirdi. Ular qalblarida go'zallik sezyapti. Qolaversa, endi mana shu mahallada mavjud prezidentimiz tashkil qilib bergan bu go'zallikni saqlab qolishga harakat qilishyapti. Har bir mahallamiz a'zosi nazorat qilishyapti. Odamlarimizni mana shunaqa ko'tarinchilik bo'lyapti. Xalqimiz, aholimiz mana shu qilingan ishlardan rozi bo'lishyapti. Albatta, mahalla mamlakatda bo'layotgan o'zgarishlarni o'zida namoyon etib turadigan maskan sanaladi. Aholi bu o'zgarishlardan mamnun. Sababi mahalla markazi yangidan bunyod etildi. Bu yerda aholiga ko'plab qulayliklar yaratildi. Nuroniylar uchun maxsus iPhone, yangi Jangoh boshqaruv servis kompaniyasi ofisi, birlamchi shifo maskani, qandolat mahsulotlari sotiladigan do'kon. Barchasi bir joyga jamlandi. Ayni imkoniyatlar odamlar uchun katta qulaylik yaratdi. Qolaversa, hududdagi ko'p qavatli uylar zamonaviy qiyofaga kirdi. Maydonchalar, ichki yo'llar tekislanib, atrofi obodonlashtirildi. Sport maydoni, bolalar o'yingohi va avtoturargoh tashkil etildi. Hozirda mahalla ahli bu obod go'shada bo'sh vaqtini mazmunli o'tkazmoqda. Kayfiyati chog' bo'lmoqda. Gulnora, qarang, mana shunday bir go'zal, jannat monand bir go'shada mehnat qilyapsiz ekan. Qarang, hamma yoq rayhon. Atrofga mana shu gullarni hidi anqimoqda-da. Jannat makon. Kayfiyatini ko'taradi, ruhiyatini yuksaltiradi, to'g'rimi? Bunday joyda ishlashi ham bir g'ashli o'zgacha bo'lsa kerak. Albatta. Jangoh mahallamiz tanib bo'lmas darajada o'zgarib ketdi. Mahallamizda
yangi bino bizga qurib berishdi. Bu hamma sharoitlari bor. Quyosh panellari o'rnatdik. 54 ta ko'p qavatli uyga xizmat ko'rsatamiz. 2700 ta aholimiz bor. Mana kirib ko'rsangiz bo'ladi. Bizning sharoitlarimiz ham oldin bunaqa sharoitimiz yo'q edi. Hozir juda ham katta sharoit. Prezidentimiz bizani Jangoh mahallamizga tashrif buyurdilar. Hamma juda ham xursand. Ishlash uchun hamma sharoit yetarli. Hamma sharoitlar yetarli. Yuring ko'rsataman sizga sharoitlarimizni. Sharoitlarimiz juda ham chiroyli. Bu yerda o'quvxonamiz, ishga kelgan ishchilarimiz o'qib dars o'tib berishadi. Bu yerda sharoitlar yaratilgan hammasi. O'quv joyimiz bu, bizani sozlovchi slesarlarimiz, elektriklarimizga dars o'tib turamiz. Uzillarimiz, mana sxemalarimiz hammasi bor. O'qish maskani ochganmiz bu yerda. Har bir o'sha muammo sifatli tarzda yechim topadi, to'g'ri. Aslida mana shunday o'zgarishlar nafaqat shu mahallada, balki mamlakat miqyosida amalga oshirmoqda. Jangohda oilalar ko'p qavatli uylarda istiqomat qiladi. Shu jihatdan mahallaning drayveri asosan xizmat ko'rsatish, tikuvchilik yo'nalishi sanaladi. Ondan ortiq maishiy xizmat ko'rsatish shoxobchalari, 100 ga yaqin savdo do'konlarida hudud yoshlari doimiy ish bilan band. Shunday bo'lsa-da aholining daromad olish manbalari soni ortishiga harakat qilinmoqda. Bu go'shani ko'rib bahredilim açıladı. Bana neçik gün bugün olsa, her günü kayırlandır adamlar keliyaptı. İşlerde örgeniş için, mahallemizdeki bana şu işlerde örgeniş için kızıkışıp, Respublikamızı hemen vilayetlerden keliyaptı. Farvana vilayetinden 4'te 5'te çarlar gelişti. Ben uzun olup yürüyüp, gurur bilen tanıştırdım. Bahredilim açılıp, kursam olup, mana shunda yashayotganimga ming bor rozi bo'ldim. Mana shu mahalla xalqi rozi bo'lib yashayaptilar. Hammasi uchun rahmat. Toshkent shahar prokuraturasi tomonidan tashkil etilgan ayollar otryadining o'rganishlari natijasida mahalladagi ajrim yoqasida bo'lgan oilalar sog'lom hayotga qaytib, baxtli hayot kechirishmoqda. Ushbu yo'nalishda olib borilayotgan ishlar ham o'z samarasini ko'rsatyapti. Farzandlar to'liq oilada kamol topishyapti. Mana o'zim xo'jayinim bilan shu mahalla ishga joylashdik. Xo'jayinim mana bog'bon bo'lib ishlayaptilar. Mana turmush o'rtog'im bilan yordam berib ishlab yuribman. Mahallamizga rayhonlar ekdik. Chiroyli bo'lib qoldi hamma joylar. Ko'rgan odamlarni havosi kelib, bahrlari ochilib ketyapti. Bu yerga mehmonlar juda ko'p kelyapti. Tajriba o'rganishga. Bizlar ham shu yerni chiroyli bo'lgani uchun xursand bizlar. Chunki o'zimiz hissa qo'shyapmiz. O'g'illarim to'liq oilada voyaga yetadi. Ularni yaxshi bo'lib yetishi uchun otasi bilan birgalikda tarbiyalaymiz. Jangoh mahallasida 484-chi maktabgacha ta'lim tashkiloti bo'lib, 500 nafarga yaqin bolajon tarbiyalanmoqda. Ayni raqam hududda maktabgacha ta'lim qamrovi 100% ga yetganini anglatadi. Eng muhimi, Jangoh mahallasida olib borilayotgan ishlar samarasi barcha yo'nalishlarda o'z ifodasini topmoqda. Buni shu maskanda istiqomat qilayotgan har bir kishi faxr bilan tilga oladi. Mahallamizda juda katta o'zgarishlar bo'ldi. Hamma kamchiliklar bartaraf etildi. Buning uchun prezidentimizga juda ham katta minnatdorchilik bildiramiz. 50 yildan ortiq yashayapman. Bunaqa o'zgarish bo'lmagan edi. Mahalla fuqarolar yig'iniga chiroyli binolar qurib berishdi. Boshqaruv servis kompaniyasi uchun ham har bitta xodimga alohida xonalar qurib berildi. Oqil ayollar guruhiga a'zoman. Yoshlar bilan suhbat o'tkaziladi. Toshkent shahrida tuzilgan mana shu ayollar otryadi bilan birgalikda bir qancha yosh oilalar o'rtasidagi masalalar muhokama qilindi. Yarashib yashab ketishyapti. Hamma ko'chalar asfalt qilindi. Bu o'sha prezidentimizni hamma narsa inson uchun tamoyili asosida amalga oshirilyapti. Aholi bo'layotgan bu o'zgarishlardan juda ham minnatdor. Keksalarga e'tibor, pensiyalar vaqtida olinyapti. Oldin bitta xonada tiqilib, o'chirib poylab o'tirardik tor koridorlarda. Rayhonlar gurkirab o'sib yotibdi. Kelgan odam ham oldin o'sha yerda bir pas rohatlanib, rayhonlarni qimirlatib hididan nafas olib, ana undan keyin ichkariga kiradi. Bunday joyda yashayotganimdan faxrlanaman. Xalq uchun qilinayotgan narsaga odamlar ham yaxshi munosabatda bo'lish kerak. Qilingan narsani asrash kerak. Ko'chalarni, hovli, podyezdlarni oldilarini iloji boricha toza tutish kerak. Chiroyli qilib yashash kerak. Vatanga munosib bo'lish kerak.
Mahalladagi ko'p qavatli uylar avvallari 7 shirkatga biriktirilgan. Shirkatlarning soni ko'p, lekin boshqaruvning to'g'ri yo'lga qo'yilmagani moddiy texnik baza yetishmasligi oqibatida mavjud muammolar vaqtida bajarilmagan. Holat aholining haqli e'tirozlariga sabab bo'lgan. Yangi Jangoh boshqaruv servis kompaniyasi esa mahalladagi mavjud 52 ko'p qavatli uyga xizmat ko'rsatadi. Ayni paytda 24 nafar mutaxassis hamda maxsus texnikalar aholi xizmatida. Biz uchun davlatimiz tomonidan shunchalik katta sharoitlar yaratilib berildi. Endi buning uchun sidqidildan yaxshi mehnat qilib ishlashimiz kerak. Aholimizdan tushgan murojaatlarni, talablarni o'z vaqtida bartaraf qilishimiz kerak. Hozir texnikalarimizning hammasi mavjud. Faoliyatimizni kengaytirish rejamizda bor. Uy xizmatlariga ishchi kishi olmoqchimiz, qariyalarga yordam ko'rsatishga, podyezdlarimizni yuvish uchun ishchilar olmoqchimiz. Shorinlarimiz ko'p. Ayni vaqtda aholiga 22 turdagi xizmat ko'rsatamiz. Bu xizmat turlarimizni aholining ehtiyojidan kelib chiqib, yana kengaytirmoqchimiz. İkinci sektorga qarashli Solim va Salqin Fayzli O'rda mahallasida tashkil etilgan sayyor qabul ko'plab mahallalar fuqarolari, ayniqsa ayollarning muammolari yechimiga qaratildi. Probatsiyada ro'yxatda turuvchi xotin-qizlar o'z muammolarini aytib, muddaolariga shu yerning o'zida mas'ullardan yechim topishdi. E'tibor, qo'llov ayollarni albatta mamnun qildi. Ularga Toshkent shahar prokuraturasi tomonidan qimmatbaho sovg'alar berildi. Aytish mumkinki, O'rda mahallasi ham keng ko'lamli o'zgarishlarga yuz tutmoqda. Aholiga qulaylik yaratish maqsadida ichki ko'chalar to'liq asfalt qilindi. Yashil hududlarni sug'orish tizimi yo'lga qo'yildi. 23 ta ko'p qavatli uyning fasad qismi ta'mirlanib, zamonaviy ko'rinishga ega bo'ldi. Birgina O'rda mahallasining o'zida kichkintoylar uchun 10 ta bolalar maydonchasi yangitdan barpo etildi. 4 ta joyda workout maydonlari aholiga xizmat ko'rsatmoqda. Sayyor qabulga keldi. Xotin-qizlarga e'tibor berib, sovg'alar bilan taqdirlashdi. Shunchalik e'tibor berishgani uchun rahmat. Provatsiyada turgan xotin-qizlarga alohida e'tibor qaratishdi. Minnatdormiz. Kelgusida niyatlarim chiroyli tarbiyalash farzandlarimni, yaxshi o'qitish. Chaqar mahallasi yirik aholi manzillaridan hududda 38 ta ko'p qavatli uy mavjud. Xonadonlar 1565 ta. 2,5 ming nafardan ortiq oila baxtli hayot kechirmoqda. 18 gektarni tashkil etuvchi mahallada 7340 nafar kishi istiqomat qiladi. Shunga qaramasdan bu yerdagi bolalar maydonchalari o'zgarishlarga muhtoj. Qishda loy, yozda chang bo'ladi. Aholining dam olib hordiq chiqarish uchun imkoniyatlar yetarli emas. Bu kabi kamchiliklarni bartaraf etish maqsadida keng ko'lamli obodonlashtirish bunyodkorlik ishlari boshlab yuborildi. Endilikda hudud yashil makonga aylantiriladi. Bu yerda bolalar uchun zamonaviy o'yingohlar barpo qilinadi. Kattalarning maroqli dam olib, hordiq chiqarish uchun zarur qulayliklar muhayyo etiladi. Olib borilayotgan barcha ishlar insonlarning hayotdan roziligi, bugungi kunidan ko'ngli to'q bo'lishi, farovon hayot kechirishi kabi ulkan maqsadlarga qaratilgan. Bu yerda 7 qavatli uylarimiz, bu yerda bo'lsa 12 qavatli uylar. Endi eng asosiy mahallani asosiy nuqtasi desa ham bo'ladi, demak, shu aholi joylashgan yashash joyi. Mahallamizda bitta o'yingoh mana bolalar uchun, lekin bu o'yingoh ancha eski, yerga qum tashlangan, lekin bolalar o'ynaganda bu qum changib ketadi-da. Hamma yoqqa to'zib, bolalarning o'zi ham chang, atrofga ham chang. Shuni hisobga olib, hozir bu yerda bunyodkorlik, qurilish ishlari boshlandi. Hamma yoqda texnikalar ishlayapti. Yerlarni hozir tayyorlashyapti. Kattalar hamda bolalar uchun dam oladigan joyga aylantiriladi. Ko'kalamzorlashtiriladi. Hamma sharoitlar bolalar uchun qilinadi. Bir so'z bilan aytganda, bugun har bir mahallaga kirib borish, odamlarning istak hamda talabini manzilli o'rganish davlat siyosati darajasidagi masala ekan. Tumanda ushbu yo'nalishda aholini rozi qilishning barcha choralari ko'rilmoqda.